Ayollarning tadbirkorligi, tashabbuslari qo'llab-quvvatlanyapti. Shuningdek, xotin-qizlar muammolarini o'rganish va manzilli hal etish maqsadida ayollar daftari joriy etildi. Ushbu daftarga 9 mezon asosida 433 ming nafar xotin-qiz kiritilib, elektron baza shakllantirildi. Bugungi kungacha ularning 80 mingining muammolari hal etilgan. Siyosiy partiyalar ham bu jarayonlarda faol ishtirok etyapti. Ayni kunlarda tadbirkor ayol uyushmasi, Farg'ona viloyat bo'linmasi, hamda Adolat sotsial-demokratik partiyasi hamkorligida aholining bandlik darajasini oshirish, ayniqsa ayollar daftariga kiritilgan xotin-qizlarni ish bilan ta'minlash maqsadida har bir mahallada 10 ta ish o'rni loyihasi amalga oshirilyapti. Bizning loyihamizning maqsadi mana shu, har bitta mahallada o'zimizni ichki imkoniyatdan kelib chiqib turib, har bir mahallada 10 ta ish o'rin degan loyihani ishladikda, buni biz Quvasoy shahar misolida 30 ta mahallani misolida bir namuna qilib ko'rsatib kelishga kelishdik va mana shu mart oyi ichi mana Quvasoyda 30 ta mahalla bo'ladigan bo'lsa, har bittasidan 10 tadan biz 300 ta xotin-qizlarimizni, yoshlarimizni bandligini ta'minlaymiz. Rasmiy kafolatlangan ish o'rinlari bilan ta'minlaymiz. Mazkur loyiha sinov tariqasida birinchi bo'lib Quvasoy shahridagi arxiv mahalla fuqarolar yig'inida yo'lga qo'yildi. Buning natijasida mahallada yashovchi ishsiz xotin-qizlar bandligi ta'minlandi. Hozir shetda mahallamiz tomonidan ochilgan sexda ishga qabul qilishdi. Ishlab, hozir oilamiz byudjetimizga foydamiz tegyapti. Biz bundan xursandmiz. Xususan, har bir mahallada 10 ta ish o'rni loyihasini shahardagi 30 ta mahalla fuqarolar yig'inida amaliyotga joriy etish nazarda tutilmoqda. Chekka-chekka qishloqdagi mahallalarimizda ham o'sha uyda o'tirgan ishsiz ayollarimizni kasb-hunarga o'qitish bo'yicha juda katta ishlar olib borilyapti. Aynan mana shu Arsib qishlog'idagi mana shu hozirgi ko'rib turgan mana shu joyda, mana shu mahallada 52 ta ayollar hozir o'qitilib kasb-hunarga, ular ish bilan ta'minlandi. Mazkur mahallada shuningdek mahalliy tadbirkorlar tomonidan maishiy xizmat uyi barpo etilyapti. Bu esa mahalliy aholi vakillari uchun yana bir qulaylik bo'lishi kutilmoqda. Bir so'z bilan aytganda, chekka hududlar infratuzilmasi yaxshilash, aholi uchun qulay shart-sharoitlar yaratish, mehnat bilan band bo'lmagan fuqarolarga mazkur masalada ko'maklashish bo'yicha keng qamrovli ishlar bajarilishiga kirishilgan.